Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun число 30 dekabr. 8 Pro Max mashinamizda комфорт, мягкий amortizatorlardan qo'yib beryapmiz akamizga. Stabilizator стойка larni yangisidan qo'ydik. Mana сайлентблок Merc'niki. Mana шаровой larni ham замена qilib beryapmiz. Короче, moshina ходовой bomba bo'ladi. Moshina Samarqand moshinasi. Mana shu nomerda moshina. Oldi amortizatorlarni полный мягкий, комфорт amortizatorlardan qo'yib beryapmiz. Bu tomon сайлентблок lari ham mana полный Merc bo'ladi. Stabilizator стойка, шаровой lar hammasi yangisidan чётко qilib terib beramiz. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa. Agar kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ходовой yumshatmoqchi bo'lsangiz, telefon qilib kelasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.